Bismillahir Rahmanir Rahim. Bugungi darsimiz D harfi haqida. Mana bu D harfi. D, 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 D. So'z boshida, o'rtasida, oxirida alohida shakli. Hammasi bir xil D harfi deyiladi. Yangi endi o'tirishni o'rgangan bola qanday o'tiradi? Mana shunday holatda o'tiradi, to'g'rimi? Xayolingizga yangi o'tirgan bola kelsa, demak u D harfi bo'ladi. Shuni qarasangiz, shunda eslab qolish oson bo'ladi. Xo'p. Mahdi, mahdi, h harfi bu 8 ga o'xshagan holatda kelsa raqam bor-ku, o'shu h harfi bo'ladi. M a h d. Mahdi. Faqat eslab qolaylik, b ni tebratdik. Ab, ab, ibn qilib, endi j ni ham tebratdik. Vajh, vajh, ya'ni aj, aj qilib tebratiladi sukun bo'lsa, ab, ab bo'lib b tebratiladi. D ham ad, ad qilib tebratiladi. Xuddi ixlos suramiz hammamizga ma'lum. Qul huvallohu ahad qilib d tebratiladi, to'g'rimi? Mahd beshik degani. Xo'p. Jadd. Jadd bobo degani. Jaddun desak bobo bo'ladi. Jadd. Mana bu ikkilantirishi, shuning uchun ko'proq ishimizda ni jadd. Dalu. D a l u. Dalu. O'tgan darsda v harfini o'tdik, to'g'rimi mana? Dalu. Ha, chelak degani. Dubb. Dubb. Ayiq. Mana ayqoy asay asal bo'lsa kerak ichida. Dubb ayiq degan. Xo'p, yana lug'atlarni qaytaramiz. Dubb ayiq, dalu chelak, dalu. Mana bu l harfi. Jadd buva, bobo buva. Mahd dni tebratamiz. Mahd beshik. Jadid j pastda nuqta bo'lsa j bo'ladi. Mana bu yeni dan avvalgi ini cho'zdim, chunki yana harakat yo'q. Ini cho'zaman. Jadid. D ni tebratdim. Sukun qilsangiz D ni tebratasiz. Jadid. Tushunali? Dik. Ha? Dik. Xoros. Ha? Shunday deyiladi. Dik, ha? Xoros degani. Hop. D harfi D. Bizga yozilishini o'rgatyaptilar. Ya'ni chiziqchadan tepada tushadi. Hammasi, hamma holatda. Dubb, ayiq. Dalu, chelak. Jadd, jadd bobo, mahd beshik. Mahd jadida, yangi beshik degani. Jadida yangi, mana yangi, mahd beshik. Lana dalu, lana nima edi? Bizda bor. Nima bor ekan? Dalu, chelak bor mana. Lana bizda bor, laka senda bor, li menda bor edi, to'g'rimi? Lana tepada bitta nuqta bo'lsa n bo'ladi, pastga tushib qolsa b bo'ladi. Jaddi huna. Buam degani. O'tgan darsda aytib o'tdimmi? Mana bunday. Jadga oxirgi i qo'shilsa, mening bo'lib qoladi. Jaddi huna, huna. Bobom, buvam, bu yerda degani. Bugungi darsimiz shunday iborat.